Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga bir tulki yasab bera olmaysizmi? Urg'ochisi bo'lsin. 50 ta. 50 ta jinnimisan san? Вообще shikolat taklif bo'ldi-ku. Tulki! Tulki! Mabodo nosirmasmisan? Kitob o'g'irlash o'g'irlik emas, to'g'rimi? Yana to'rttasi. Mashinanglarda menga ham bitta joy bormi demoqchi edim. Bashorat. Hozirgi paytda qishloqda virus tarqash ehtimoli bor. Qanaqa virus? Q virus.